Varıca bırakırken rahmet sizinle. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bu qishki mavsumning ilk sayohatnomasini mana shu yerdan boshladik. Bu yer O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligiga qarashli tog' tayyorgarlik markazi. Bu yerda Mudofaa vazirligining askarlari tog' tayyorgarligini o'tishadi. Bu yerda mana hozir ko'rib turibsiz. Chang'i uchish maydoni mana shu yer. Bu yerda askarlar chang'idan tushib va harbiy harakatlarni chang'i orqali harbiy harakatlarni o'rganishadi. Bundan tashqari paraplanlarda uchadi va tog' bilan bog'liq bo'lgan har qanday o'sha harbiy harakatlarni mana shu yerda o'rganishadi. Kuzatamiz, ko'ramiz. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, sizlarga ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Bitta nima qo'rqib o'ring bularga podarka, ha? Avvalan bor, yana bir bor. Xush kelibsizlar. Hozir mana shu markazda o'quv jarayoni, olib boriladigan o'quv kurslar, umumiy markaz faoliyati bilan qisqacha sizlarni tanishtirsak. Bu o'sha Ugamchitqol tog'ini etagi, Chimyon tog'ini etagi bo'lib hisoblanadi. Mudofaa vazirligining tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazi hisoblanadi. Xo'sh, mana shu ko'rib turgan butun anjom maslahatlar bizda Mudofaa vazirligi qo'shinlarida tog' hududida vazifa bajaruvchi bo'linmalar bilan bo'linmalarga ta'minlangan. Bu yerda asosan shaxsiy guruh anjomlari bo'lib, harbiy xizmatchilar tog' hududlarida harakatlanganda xavfsizligini ta'minlash, shu bilan birga o'sha qo'yilgan vazifalarni tezkor, muvaffaqiyatli bajarishini ta'minlaydigan anjom moslamalar. Marhamat, ushlab ko'rib sifatini bizlar tan olish kerak. Bu qimmat turadigan anjom aslahalar ekstremal sport turlariniki. Dunyodagi eng zo'r ishlab chiqaruvchilardan xarid qilib olamiz bu narsalarni. O'sha mudofaa sanoati orqali mana ushlab ko'ringizlar, tog'da qo'llaniladigani juda yengil, haligi pishiq ishlangan bo'lishi kerak. Karbonmi buni nimasi? Buni karbon ham bor. Mana bular titan. Bular toshga qoqadigan qoziqlar. Masalan, nima? Mana bu tez ishqalanmaydigan joylarga, ishqalanadigan joylarga titan ishlatadi, dural ishlatadi. Qolgan joylarga karbon, kompozit materiallardan qilinadi. Chunki bu materiallar endi nano texnologiya bilan qilinadi. O'ta prochni, pishiq, yengil bo'ladi. Oldingisi halqali basmurka deylar, hozirgisi grigiy. Bu xohlagan balandlikda to'xtash imkoniyatiga ega. Mustaqillikda ilk kunlarida xabarlaringiz bor, yangi obod voqealari bo'lgan. Tog'da kelishib o'sha paytlarda mutaxassis yetishmasligida hamma qo'shinlar o'z holicha harakatlanganligida ko'p holatlar boy bergan. Hozirgi paytda kaftdek bizda respublikamizda tog' hududlari nazoratda hozir. Bizni oldimizga harakat qilib qo'nishga. Aylan katta kuruk, beshkan orqasi bilan ko'rasanmi? Yana ham bor, o'nga bur, bur yana ham bor. Bur, ketaver, ketaver, yaxshi. Erta buryapsan. O't, o't. Erta burib yubording. Askarlarimiz hozir bizlar uchun turib berishmoqda. Mana shunday harbiy harakatlarni inseneratsiya qilishyapti, tayyorgarlik bosqichida. Men o'sha qurolda archa bilan to'sayapman mana yerda. Oldin to'pni otdi. Qara, oldin to'pni otdi. Hayda, ketdi. Bu yerga. Bu yerga. Bu yerga.
Birinchi marta konkida uchish mashqi. Sizdan so'ram bir pulni. Şeyler. Aga yuring bu taraflarga ham yuring. Burayın, burayın, doğru ne ki? İnanıyor musun ama? Ya ben birinci mertem iyiyim. Kim iyiyim de? Sen kaç kilo? Açın!